Qashshoqlik bu tanlov. Qashshoqlik bu absolyutni tanlov. Menga farqi yo'q kim nima deydi. Qanday qilib ilm olmaslikni, o'z ustingda ishlamaslikni, zalga bormaslikni, Instagramda o'tirishni, qizlar bilan aylanishni, do'stlaring bilan aylanishni, diskotekaga borishni tanlagan bo'lsang, qashshoqlikni ham xuddi shunday tanlayapsan. Aytishing mumkin Alloh bermaydi. Alloh hammaga beradi, kofirlarga beradi, senga bermaydimi? Agar sen o'z ustingga mehnat qilsang, o'z ustingda ishlasang, hamma narsa o'xshaydi. Manda yashashni xohlaysan, mashinang bo'lsin, puling bo'lsin, biznesing bo'lsin, lekin buni qiyinchiligini xohlamaysan-ku. Nima uchun kechqurun turib trafika qilmaysan? Xohish yo'q, xohish bor deysan. Xohishi bor inson kechqurun yotib bilmaydi. Men tushunganman, yoshligimda aytganman. Oilada eng kattasi men, mas'uliyatmanda. Qanday nima qilishim kerak? Uyqularim kelmasdi. Ajimani olib chiqardim. Yo'qib chiqardim. O'zimdan o'zim ingliz tilini o'rganganim yo'q. O'zimdan o'zim bunaqa tanaga ega bo'lganim yo'q. Bularni barchasida mehnat yotibdi. Allohni ayblashdan oldin o'zingga nazar sol. Nimani tanlayotganingni bil. Nimani ko'ryapsan, nimani o'qiyapsan, nimadan shug'ullanyapsan. Ana shu narsa seni kimligingni belgilaydi. Yeah, drinking dope turned me to a superhero.